Bismillahirrahmanirrahim. Hazabu, hazihi bu. Hop. Hazabanu ulimiz. Hazabanu Hamidin bu Hamidin oğlu. Mana bu yerde mana harakatlarni olib tashlabdilar. Ani endi sekin harakatni olib tashlayaptilar. Bu yerda ani endi o'tgan darslarimizni tatbiq qilamiz. Ya'ni o'tgan darsni qanday mustahkam pishu o'tganimizni bu yerda mana sinaymiz. Mana ibnda mana harakat yo'q, Hamidda mana ikkita dona harakatni qo'yibdilar. Biz o'zimiz endi harakatni qo'yamiz. Nega? Ya'ni endi mustaqil harakatsizni ham o'zimiz harakat qo'yishimiz kerak. Buni esa biz avvalgi darsdan o'tganmiz. Haza banu Hamidin bu Hamidning o'g'li, mana hazihi bu bin tama bin tima qanday bo'ladi? Bintu bo'ladi. Yasirun mi? Yasiron mi? Yasirin mi? Hazihi bintu Yasirin bu Yasirning qizi bo'ladi. Tushunarli, ha? Ana qisqa-qisqa bergan, kam-kam bergan darsligimizni puxta qilib olgan bo'lsangiz, unda siz bu yerda qiynalmaysiz. Haza bu Faysal. Faysal bu insonning ismi. Bu Faysalning kitobi deyilmoqchi. Harakatini qo'yamiz. Haza kitabimi, bumi, bami. Haza kitabu Faysalin. Ha? Bu Faysalning kitobi. Hazihi bu haqibatu bo'ladi. Abbasin. Abbosning chamadoni. Haza bu daftarimi, daftaromi, daftarumi. Daftaru bo'ladi. Haza daftaru Xolidin. Bu Xolidning daftari. Hazihi bu sayyara tu bo'ladi, tun bo'lmaydi, tin bo'lmaydi, tan bo'lmaydi. Agar qiynalayotgan bo'lsak, yana avvalgi kitobdagi darslarimizga qarab olamiz. Xo'p, hazihi sayyaratu Bilalin bu Bilolning mashinasi. Hazihi bu darrojatu bo'ladi. Darrojatu Mahmudin bu Mahmudning velosipedi. Xo'p, al-ajibatu mana javoblarini ham berib qo'yibdilar. Haza binu Hamidin bu Hamidning o'g'li. To'g'ri topdikmi yo'qmi bilib olamiz. Hazihi bintu Yasirin bu Yasirning qizi. Haza kitabu Faysalin bu Faysalning kitobi. Hazihi haqibatu Abbasin bu Abbosning chamadoni. Haza daftaru Xolidin bu Xolidning daftari. Hazihi sayyaratu Bilalin bu Bilolning mashinasi. 7 raqam, 6 raqam, 5 raqam, 4 raqam. Hazihi darrojatu Mahmudin bu Mahmudning velosipedi. Al ajibatu javoblar degani. Xo'p, bugungi darsimiz shundan iborat ekan. Keyingisini inshaalloh o'tamiz. Keyingi darsda